40'dan ortiq kitoblar muallifi Zebinisa Ahmedovaning 10'dan ortiq mualliflik kurslariga onlayn qabul boshlandi. 9 ay davomida siz o'zingizni ustingizda ishlab, amaliyotchi psixolog bo'lishingiz uchun hamma sharoit paydo bo'ldi. Amaliyotchi psixolog men ham o'zimga ishonaman kursi, aloqachi bolam kursi, farzand tarbiyasi kursi, o'smir tarbiyasi kursi, mening kasbim kursi, 10'dan ortiq metodlarni alohida o'rgatish kursi sizlar uchun muntazir. Psixolog bo'lmoqchimisiz? O'zingizga, oilangizga, kasbingizga psixolog sifatida yondashmoqchimisiz? Bizga murojaat qiling va kursimizga yoziling. Albatta, Zemin Sahmedova bilan haftasida 2 kun, 2 soatda onlayn jonli muloqot sizlar bilan dars va albatta tajribalar almashish kursini taklif qilamiz. Har biringiz o'zingizga, oilangizga, yaqinlaringizga konsultatsiyalar qilib, uning natijalari bilan bo'lishasiz, bahramand bo'lasiz. Men ishimga javob beraman degan psixolog 20 yildan ortiq ham shifokor, ham psixolog, ham psixoterapevt sifatida mening tajribalarim asosida albatta amaliyotchi psixolog bo'lasiz. Psixologik sog'lom oila, psixologik sog'lom o'zlik va albatta yuksalish uchun hozir mashtigmachani bosing, bizga qo'ng'iroq qiling.